Assalomu alaykum aziz obunachilar, Chinoz Uzkanasadi muxlislari. Bugun Yangiyo'l Qovoza Maydabog'i bozorida bo'ldik. Maydabog'i yaqin videoda obzor qilamiz. Bugun 2024-yil 25-may hafta shanba kuni. Ekranni uzolamas, layklarni bosib, obuna qo'yamiz. Ketdik. Boshladik. Qormaylar, assalomu alaykum. Mana bu ko'chalar sotiladi boshlanishi, xudo xolasa. Yoshga to'lgan bular? To'lgan. Qayerim onlar? Xalqobod. Xalqobod. Yebishchi tanajoniga. Zo'r. Bo'ylari 1 metr atrofida. Muqochcha ikkalasi ham. Qancha so'rayapsizlar bu? 8 million so'rayapti, kelishtiraveradi. 8 milliondan so'rasa, kelsa joylar bor. Bozor narx qildimi? Bozor 7 million. 7 milliondan bermadinglar. Ha, bo'ldi bunlar. Muqochchalar 7 milliondan berishmagan. Yebishchi tanajoni sog. Bo'ylari 1 metr atrofida. Maladesiz mana. 8 milliondan kam borishyapti mana. Bozorlarni bersa charchamaydilar. Kuningiz xayrli bo'lsin. Sog bo'ling. Hormayla, assalomu alaykum. Mana Sirdaryodagi akalarimiz. Salom. Yaxshimi, sizchamisiz? Javlon, ha? Javlon. Sizlar yaxshimi? Bu qacha sotiladi? Bu yerda asosan Green Fort, Abulikot, Green Fort, aniqa shu yana ikki xil, o'sha yerda limuzin ham bor asti. Qiziq akalarimizlar. Uyda yana bor. Uyda yana bor qiziq akalarimizga. Sirdaryodan yana 60 ta buqalar bor qiziq akalarimizga. Bu qadar olaman degan akalarimizga dastavqalar ham bor bu akalarimiz. Bu yerda jam hozir bitta nechta? 24 ta. 24 ta buqa sotilyapti. Bitta sotildi, 22 ta bor. Qanchadan beryapsizlar? 1.5 dan berdi. 11.5 dan kelishgan joylari bor. To'g'rimi? Hurmatli obunachilar, chorva ishqozlari, buqolamanda qidirgan akalarimizga, sizlardan akalarimiz sotilyapti. Nomer qoldiramiz 99607-6675. Yana bir raqam bor, ketsa 95-li 676-676-2496 aloqa qilsangizlar, Nursulton Javlonga. Mana shu buqalar sotiladi, xudo xolasa qiziqarli bo'lgan aloqa qilsangiz 24 soat telefonda ishlaydi. Respublika dastavqalari bor. Bitta bo'lsa ham, ikkita bo'lsa ham, 10 ta bo'lsa ham. Uyda yana bor ekan. Charchamanglar, bozorlarni bersa kuningizga xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling do'stim. Formaylar, assalomu alaykum. Mana bu qochalar sotilyapti. Qayerim mollari? Hamroqul tursoq. Yebichlari? Hammalasi. Buqa boqaman deganlarga yosh buqa boqaman. Yoshiga to'lganmi bular? Yo'q. To'lmagan mana. Qancha rostlar bularga? 8.5 milliondan kami bor yosh buqochalar mana. Bo'ylarini ko'ryapmiz. Boqaman deganlarga boqma buqalar keldi. Bozor qancha qildi? Ikkalasini bir joyda 15 million 600 ga bermadinglar. Qiziq akalarimiz buqa boqaman deganlarga ranglari olay mana. Bo'ylari 1.10, 1.5 bora. 1 metrdan balandroq ekan. Oshiroq, buni kattaroq ekan. Qiziqqanlarga nomer qoldiramiz do'stim. Aytinglar. 93-li 166 166 6961 6961 aloqa chiqasizlar. Ismingizlar? Izzatilla. Izzatillaga mana shu buqalar sotiladi. 24 soat ishlaydi. Kecha kunduz demaysizlar. Do'stim, bozorlarni bersa kuningizga xayrli sog' bo'linglar. Mana shu Hormaylar, assalomu alaykum. Mana Grifoy buqa sotilyapti, oq boshlaganda. Taqildi tog'a buni. Tozasi. Necha oylik aka bu? 7 oylik bo'lib qoldi. 7 oylik atrofida. Bo'ylari qancha? 1 metr bora? Yo'q, 1.20. Hay hay. 1.10, 1.20 deylik. Qancha so'rayapsiz bunga? 1.20dan balandmi? Qiziq, aka, narx qancha so'rayapsiz? 12 million so'rayapman. 12 million so'rayapsiz, 10 million bermadingiz hali mana. Yo'q. Yebich tanajoni sog'. Necha oylik dedingiz? 7 oy. 7 oy. 7 oy atrofida. Boqaman degan akalarimizga mana zo'rlar. Bunisi. Bunisi akaxon aka yonisi. 9 million so'rayapti qilishyapman. Ha, 9 million qilishyapti. 10.5 so'rayapti. 10.5 so'rayapti. Qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz, qaytaramiz baribir. 97-li 546 66 31 aloqa chiqasizlar. Mana shu Grifo buqa sotiladi. Akam o'zlari. Charchamang, bozorda bo'lsa kuningiz xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling. Hormaylar, assalomu alaykum. Mana buqachalar sotiladi, yosh buqachalar. Necha oylik tog'a bular? 7 oylik yosh buqa. Qayerim onlar? Yangiyo'l tumani. Assalomu alaykum. Yebichlari xudo xolasi zo'r. 10 million so'da qilishyapti. Tog'am o'zlari olib ketdi. Ikkita buqacha boqaman deganlarga boqma buqalar zo'rlari keldi. Xudo xolasi sizga to'ygan. Mana. Bular qancha so'rayapsiz? 8.5 dan bermadingiz. O'z qancha so'rayapsiz? 10 dan so'rayapsiz. Kami bor. 8.5 dan berishmadi. Mana buni ko'rsatib olyapmiz. 10 dan kami bor deyapti. Bo'ylashi 1 metrdan oshiqroq mana. Ho, qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi? Telefon raqamingizni qoldirasizmi? Ha, unda bozoringiz bo'lsa, tog'a charchamang. Kuningiz xayrli, sog' bo'ling.
Mana. Gapiring bu aka, galishdek falsiyada. Hormatlar, assalomu alaykum. Mana yirik bu. Yoshga to'lgan bu. Yoshga to'lmagan bu qana galishdekmi? Aralash gibrid. Gibrid bo'g'a sotiladi mana. Kumni ko'rishda bo'yi 1 metrdan oshar ekan-a? Qayeri moli? Yangi yo'lim oldi mana. Qiziqarki bo'ladimiz. Qancha ro'z narx qancha bo'yapti buni? 10.5 ga bermayapsizlar mana. Ko'rishlar olyapmiz. O'zlar qancha so'rayapsizlar? 10 ozga qo'shsangizlar, suyga chiqsa 10.5 ga berishmoqdi. Yebishlari zo'r deyapti mana. Do'stim, bozoringizga bersa, charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin, sog' bo'ling. Qancha qilib? Hormatlar, assalomu alaykum. Green forma anaqa. Nima green forma deb bo'lsa turadi. Yoshiga to'lganmi aka bu? Bilmayman, to'lgan bo'lsa kerak. To'lgan. Qancha so'rayapsiz aka bunga? 17 so'rayapsiz. 17 bilan kam bor. Qo'sha olyapmiz, xudo xolasi. Mana. Bozor qancha qildi aka? 15.5 ga bermadingiz. Yebichiga, tanajoniga. Qayerim ol aka? Telefonga, telefonga olib keling. Bitta bera olmaysizmi? Mana Angus bor. Angus ham mana. Angus bo'lsa bor ekan. Bu qancha ro'y? 2.10 ham narxi bir xil, 17 dan. 17 dan kami bor, ha? Bir joyda 31 qilishyapti, bermayapti. Ikkalasini bir joyda 31 bermadinglar, hurmatli obunachilar. Bu qo'shqibozlari, bu qolaman deganlar akalarimizga mana. Tinglar, xudo xolasa. Hammasi chiroyli ekan-da, qanday? Ha, o'zi chiroyli ekan. Qiziqqanday nomer qoldiramizmi? Ha, yo'q. Ayting nomer. 97. 97li. 769. 769. 61. 61. 78. 78 ga aloqasi qismingiz? Ne'matov. Kim? Ne'matov. Ne'matovga aloqasi qilsa, mana Green Ford bilan Angus bo'qa sotiladi. Mana, o'zlari ko'rib tekshirib olasizda, xudo xolasi. Yebichiga, sog'ligiga, yebichiga, sanajoniga savol javob bersin. Ne'matov bozorlarini bersa, ko'ringlar, sog' bo'lasiz, do'stlar.